Assalomu alaykum azizlar, qadrli do'stlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Azizlar, bugun nasib qilsa Buxor avtomobil bozoridan Damazradan Labo. Labo 2023 azizlar, nasib qilsa obzor qilamiz. Honda radiatorida balonlar ham, qatlas ham yangi. Xo'sh, kraskalar ham radnoy. Xo'sh, probegi 18 000 ta probeg yurgan. Ichkaridan ham radnoy rezin folingga tashlangan. Metan kiramiz hozir. Metan yo'q. Balonlar ham radnoy esinki. Bo'ldi. 2023. Xo'sh, hozir obzor qilamiz. Aka, 2023. 2023. Honda radnoy. Xo'sh, probeg 18 000 ta. Narx qancha bo'libdi aka? 7200 ga beramiz dedi akamiz. Telefon nomer? 7007. 7007. Oxiri. Aloqa chiqarsa. Adres kerak ari endi. Azizlar, navbatdagi Damas'imiz bu ham 2023 Damas'dan. Bu ham polni radnoy balonlari. Prochozlar ko'rmisiz? Shunga qilinmagan kraskalar radnoy. Pollik qilingan. Polligi bor. Salafanga nimalar? Probegi. Xo'sh, magnitolon bu. Probeg 1900 ham. Probeg ham 1900. Xo'sh, benzinga zapaskalar bu. Xo'sh, uncha yurmagan vabshe. Mana bu tarafdan. Xo'sh, aka, mana bu otib bersa 2023 probeg 1900. Mashinaga 7300 bo'lsa beramiz oxir deyapti-da. 22 ham olamiz hozir. Xo'sh, aloqaga chiqarasizlar. Yana ana bir mashinam o'zlaridan ikkita Damas'lar bor ekan, egalaridan desa. Hozir olib chiqib qo'yamiz telefon nomerini. 2022 Damas bu. Bu biz xarajatmi deyman, ha? Balonni almashgan, taxlangan. Kraska qanday aka? Shumka qilingan. 15 ta shunkadan chiqqan. 70 000 probeg. 70 000 ta probeg. Chol pollik, hamma narsada bo'lgan, chollar qilingan. Uni kalonkalar. Xo'sh, sepchalar qilingan, tayyor. Narxi 6400 siz uchun sizlar uchun beraman. 6400 jondoruz kanal nomidan 6400 bunsa, 7300 bunsa. Yangisi bu 2023, bu 22. Egalardan bu tayyor. Telefon nomer qo'ying endi aka. 99 265 8400 raqamga chiqarasiz aloqaga. Adres qayerda aka? Adres Buxoro Romitan. Buxoro Romitan adresimiz. Xo'sh, aziz do'stlar, qadrli obunachilar, navbatdagi Damas'imiz 2023 oq svetdagi Damas'lardan. Honda radnoy balonlar, kraskalar ham radnoy, shumka qilinmagan, ichkaridan ham radnoy, salafanga turibdi. Probegi 11 000 ta. Probegi 11 000 ta. Zapaskalari bor. Benzinga yoqilgan. Yoqil, benzinga radnoy. Aha, kraska nimalarga javob beradi orqa tarafdan. Ko'rishdamizmi? Zapaskalarni ko'rdik. Yon taraflardan. Ko'rsatamiz yangi Damas'dan. Xo'sh, mana bu 2023 Damas ikkimiz, probegi 11 000 ta probeg, benzinga. Xo'sh, Honda radnoy. Narx qancha aka? Narxi 7,5 ming dollar bo'lyapti. Yana kelishtiramiz dedilar. Kelishadigan joyi bor. YouTube kanalidan chiqsalar, nasib bo'lsa kelishib beradilar. Telefon nomer aka?
99 256 69 65 raqamga chiqarasiz. Adres qayerga? Vobkena. O'sha adresdan albatta-ki damazimiz 2018 damazlardan. Hamma ish qilingan, bez xarajat. Balonlari ham o'tib olatda tertilasi. Xo'sh, pollik, chuxol, hamma narsa qilingan, sumka bo'lgan, oldi sumka bo'lgan ko'rdim. 117 mingda yurgani. Motorlar o'chilmagan. Polni, patalloklar ham avshvat bo'lgan, kolonkalar qo'yilgan. O'sha yerda sifcha ham qo'yilibdi. Barlar. O'chmaydi, yo'qdan ko'ramiz. Tonirovkalar qilingan. Ruxsati bor. Metan? Metan yangi qo'yilgan. Vaqtchi metan. Izgor shu. Mana chiqollari chiroyli, tushi. Yaxshi, magnitofonlar, nimalar. Polni tanlagan, bez xarajat. 2018 damasamiz. Yil 2018, bez xarajat, hamma xarajat qilingan. Narxi qancha bo'libdi aka? 5900. $5,900 bo'libdi narxi. Yana kelishadi aka. Telefon nomer? 93lik. 691. 931. 691. 931. 931. Raqamga chiqarasiz 93lik bilan. Adres qayerga? Shofir. Shofir kon adres. Aloqa chiqarasiz. Xo'sh, azizlar, navbatdagi damazimiz 2019 damaz 2-lardan maloshni svetda. Xo'sh, balonlari o'rta holatda, jista balonlar. Kraskalar qanday aka? Kraskalar toza. Probek 109 mingda. Xo'sh, xol pollik. Gaz, gaven, benzin, metan. Metan, benzin bor yana. Ha, shuni orqa tarafdan ko'rdim shu. Xo'p, xo'p. Xo'sh, ma'lumotim bersak azizlar. Damazimiz 2019, metan bor. Bir kurik yurgan, 109 mingda. Xo'sh, balonlari o'rta holatda, kraskalari toza deylar. Xo'sh, narx qancha bo'libdi? Narxi $6,000. Xo'sh, telefon nomer aka? 91 lik. 90 lik. 90lik 614 63 64 raqamga chiqarasiz akamizga. Adres qayer aka? Olot. Adres Buxoro Olot. Xo'sh, azizlar, qadrlamachilar, damazlardan damaz 2011 damazimiz 2011 bo'lyapti. Qoldiklar qilingan chiqol naklapka probegi 235 kirpdan oshgan. Kraskadan so'raymiz, balonlar o'rta holatda, metani bor. Metanlari bu. Qayerga ketdingiz? Metan bu. 2011. Ma'lumot bering, 2011 ha? Kirpdan oshgan. Kraskalar qanday? Kraskalar. Kraskasi bor deydilar, detali bor bir ikki joyga. Xo'sh, metan balonlar qo'yilgan. Narx qancha bo'libdi aka? 4,5 mingda, yana kami bor deydilar, 4,5 mingda ekan. Telefon nomer aka? 93lik. 456. 80 86 raqamga chiqarasan, Damas 4,5 mingda kami bor. 2011. Aloqaga chiqarasan-a?